Assalomu alaykum O'zbekiston qo'y bozor kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari va chorva inovala ishqibozlariga hurmatli obunachilar, bugun hafta kuniga juma, 16 fevral 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devu Textilni oldamiz akalar. Bugungi video syomkamizda akalar sizlarga gigant inovala salonlarda akalar chiroyli qilib syomka qilib narxlarini, dastavkalarini yoritib berishga harakat qilamiz. Kanalimizni mehmonlar bo'lsa, o'ng tarafda qizil pasport tugmasi bor, ashni bir marta bosib kesalang, sizga obuna olasizlar. Shunda biz chiqarib bor ekan videolarda birinchilardan ko'rishga muyassar bo'lasizlar akalar. Sololari lekin o'ta go'zallari, inovalalar qaranglar. Bollari shu 2 oylik bo'lib qolganlari gap akalar, mana bollarni qaranglar. Yiri yo'q bo'lib bollari ham. Mo'g'ayli qo'choyli qilyapti qizlar. Eng qiziq joyini aytsam akalar, bollarini hatto nechta olsa enasi? 9 ta ena bo'lsa akalar, 8tasi qo'chqoraganda eng qizig'i bollari akalar mana. Bollar qaranglar kattaligini. Mo'g'ayli bollar. Aziz ko'y ina ola shekilli, ha? Akalar videoni oxirigacha ko'rasizlar, like bosib turinglar akalar, kanalni qo'llab-quvvatlab tursalar akalar, biz video syomkalarini sizlarga chiroyli qilib qo'yishga harakat qilamiz akalar. Kanalimizni mehmonlar albatta obuna bo'lishni unutmanglar akalar, ko'p akalarimiz obuna bo'lmasdan ko'ryapti ekan, o'shunga albatta videolaringiz birinchi bo'lib kelmayapti bizga. Keyinroq ko'ryapmiz. Ulgurmay qolyapmiz ba'ziga qo'ylarga deyshib. Obuna bo'lib akalar, like bosib tursalar akalar, videolar birinchi bo'lib akalar internet yoqilganda shunda tevadan tushib keladi akalar sizlarga. Akalar syomkani boshladik bo'lmasa, biz bugun tani aka masalan Sherzod akamiz xonadonlaridan. Sherzod aka tuzimsiz? Yo'q aka. Tashlamaysizmi aka? Qo'ylar nomeradingni olib kelib qo'yasiz-ku. Go'zallar. O'ta go'zallar, valaykum assalom. Xo'p, aka bitta 9 ta ena bola, to'g'rimi? 9 ta ena bola bo'lsa, xo'p, buni yoshlarini ko'raylik bo'lmasa aka. Yoshlari 2 yashardan 4 yashargacha, qator o'yin. 2 yashardan 4 yashargacha? Mana mana sarig'i 2 yashar, arashani mana. Bola sarıq məsələn. Bunu mu? Bu keçir, ha? Bola sarıq, amma bir tanə ki, o sarıq qozu mu? Bu maş maş sarıq qozu aşı bolası yem qarayın, amma qarayın. Bana gələ. Bana gələ, zoru noxtara gələ, bana da yenə olana gələ, bana. Çempiyonları gəyibdi bana. İki şəhər. Birinci bolası yem. Birinci bolası yem. Ama qoyun. Şirdəkə bula, qaçan gəldi, qatdan gəldi bula. Surxondaryo qo'y, ha? Uyda olib keldingizmi ana? Yo'q, buni men 1 yil oldin kelganman. O'tgan yil kelgan. Ha, o'tgan yil kelganman. O'tgan yil shuni olib kelganlardan siz oldingiz, to'g'rimi? Ha, do'stimni qo'y o'zimni. Xullas, pul zarur. O'zingiz tanishingizni qo'y. Ha, pul zarur, sotilyapti. Qo'ylar yo'q, qo'ylar sotilyapti. Nima bo'ladi, to'g'rimi? Bo'ladi, qarang, Qashqatoylar. Chempionlar, xolosa qo'ylar, birarga nomaqi yo'q. Aka, bular dastavka qatgacha qilamiz. Xabar orasida dastavka beringiz olat-a. Bitta ikkita olingan, bitta ikkita oladiganlargachi. Qo'zini qaranglar, kerak ottaligi. Hamma yoqda dastavkasi bor. Ash qashqani bolasi, ko'rdingmi? Bu yo'nasi qaysi? Mana shuni qo'zini. Ayo. Ash ikkovmi, mana shu ikkov? Shu ikkov o'ynab olgan kana. Ash bo'lgan joyda 82 kilo chiqdi. Mana umi? Ha-ha. Enasini o'zi? Enasini. Akalar, mana shu qo'y 82 kilo tarozga tortishibdi, yana 82 kilo kelibdi akalar. Mana ajralgan o'g'lar ko'ringlar. Mana qaranglar, mana. Qashqara bolasini qarang. Bu olasi chista chempion. Qashqara bolasi qashqami o'zi? Ha, sarvoda bolasi ham qashqara. Gap yo'q amalinga. Yo'q, qo'shilgan qo'shilgan javob. Ya o'z bilinib turibdi o'zi. Oyoq qo'li uzun bo'lgan. Buraqa soliqqa o'rtacha qo'chqor ham qo'shmagan, keyin bolani ham zo'r tushirib berdi. Ya ilinglarga ahamiyat beringlar, qo'zilar. Ham shu polvon. Qo'zilar 1.5 oy bo'ldi endi tug'ilgani. Aka, endi qo'ylaringizni maqtagan bilan ham maqtamasa ham endi aka shu qo'yda endi. Go'zal. O'zi maqtash kerak yo'q. Ya, shu qo'y endi aka. Yoqqan odam misol telefon qilaveradi aka. Ahliyatgan odam o'zi telefon qilib narxini kelishaverasizlar aka. Xo'p, narxini nima deymiz endi obunachilar? Bitta joyga aytingchi narxini. Bitta joyga 5.5 million 4.400 dan beraman. 4.400 dan optimga? Optimga. Kelishadigan joyini ayt. Endi sizga 4.400 demay. Siz obunachilik qilmoqchi 4.200 mingdan. 4.200 mingdan. Ha, mana obuna ustam. Ya, mana obunachim telefon qilsa 4.200 demasa, aka qo'lingizni beringda gapiraman. Mana obunachim telefon qilsa 4.000.000dan ketdi aka bitta joyi. 4.000.000dan e'lon qilaylik aka, obunachilar telefon qilsin, qolganini kelishing telefonda. 4.000.000dan bo'pti, siz obunachingizni beraman. Oma tanlab olsa 5-600 mingdan rajista bo'ladi-ku, ha? To'g'risida optim olgan siz 5-600 ming debormi? Aka, telefon qilsa kelishaverasiz. Bu ikkovi o'ynab olay ekan, ha? Ha, bu yo'q. Ikkovi ham o'ynab olay ekan, qarang. Hammasi,
lola akeler, inelerinin holatları o'ta güzel akeler. Bolani shu holatga keltiraman akeler, ina o'zini holatini yo'qotmagan akeler. Yo'qotmagan. 50% 60% qo'ylar akeler bola bo'lsa o'ta singayali ozib ketadi akeler. Bular va shu holatini yo'qotmagan, qaranglar mana. Qonni qarabdi. Shuni aytib ketsin. 2 yashar qo'yman. Endi 2 yashar, endi 3 kech qar. Nagay, nima shu o'zim yo'qotdim, mashallah bo'lsin. Sizda yo bitta ikkita olib, kichikroqdan olsa-chi, bir o'sa 4 minut pastda chiqa berasizmi? Ikkita olasiz. Ya, qo'yingiz kichkinasi yo'q-ku endi. Bizga 4 pastasi kerak desa, bitta ikkita olasiz. Olib beraman. Olaman, ko'rsin. Qaysi kichik, mana kichikini. Endi o'sha. Uni qo'y 82 kilo kelgandan keyin, pastda razmeri bir xil turibdi-da endi. Lekin eti baland ekan u qo'y. Eti baland. Ol, mana qo'ylarni ko'ringda, Qashqa, qashqa. Sifat qaring. Oldida 4 ish. Qo'yni qarisi yo'q. Mana bolasi ham ko'r. Shu bolasi. Qo'yni chiqun. Mana. Atreslar ham zo'r 4 milliondan optim keldi optimga shu 4 milliondan ranga akalar. Endi 4 millionni e'lon qilinyapti. Buna kam yo'q ekan degan odamlar ham sovuq optim oladiganlar bo'lsa, mabodo endi oxir 4 milliondan deyapti, lekin shirdan ham tashib pastdagi nomerlarga telefon qilib akalar. Narxini kelishlar mumkin akalar. Endi optim oladiganlar. Endi ichidan tanlab olsa, yo sal menga arzonroq olsa, endi buncha 4 pastda endi hozir yo'q deyaptilar, o'ylanib gapiryaptilar. Endi telefon qilib akalar ustiga kelib ko'rib, savdosini qilish imkoniyatiga egasizlar. Agar ustiga kelib olishni tavsiya qilaman agar. Lekin ko'pchilik ham dastlabki qilib, ba'zi odam tiktasi, hali telefonda boshqacha ko'rinayotgan, boshqa ekan, u ekan, bu ekan deyshatdi. Shuncha akalar men kilosini aytilyapti. Bo'ylari akalar 85, 85 plus, 80 tevasida akalar, hammasi oro buning ichida. 80 tevasida. Oma 40 qo'ziladi. Hammasi qo'chqonligi yomon ish qo'z bo'lib qoldi o'zim. Agar Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devtex simli oldida turibdi mana shu qo'ylar akalar. Bemalol ekran nomer telefon aloqaga chiqib, shu qo'ylar egasi bo'lsa ham bo'ladi. Mana hali kimda yo'q, urgan yo'q, mana turibdi kimdagi. 16 kun bo'ldi shu qo'zini o'zi. Mana shu qo'zi mana chempion. Mana uzun. Mana uzun. Agar sog' bo'ylar, salomat bo'ylar, keyingi siyomkalarda ko'rishib turib qolamiz. O'zlaringni ehtiyot qilasizlar.